o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev aholini ijtimoiy qo'llab quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi farmonni imzoladi aholini ijtimoiy qo'llab quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni aholi turmush darajasini oshirishga qaratilgan chora tadbirlar izchilligini ta'minlash va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni qo'llab quvvatlash mexanizmlarini yanada takomillashtirish maqsadida birinchi iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi va moliya vazirligining eng kam pensiya va nafaqa miqdorlarini qayta ko'rib chiqish bo'yicha takliflarini inobatga olib ikki ming yigirma birinchi yilning birinchi iyulidan boshlab a belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdorida va undan kam pensiya oluvchi shaxslarga pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 20% miqdorida qo'shimcha to'lov joriy etilsin bunda ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi pensiyalarning eng kam miqdori qo'shimcha to'lovni hisobga olgan holda 256675 so'mdan 400 ming so'mga oshiriladi b belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan 565 yuz ming so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir va nogironlik bo'yicha pensiyalari miqdori 565 yuz ming so'mga yetkazilsin v zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa miqdori 315 yuz ming o'ttiz so'mdan 400 yuz ming so'mga yetkazilsin g boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilarning har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun qo'shimcha to'lov joriy etilsin pensiyasi oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun pensiyaning eng kam miqdori 256675 so'mdan 400 ming so'mga oshirilsin va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun amaldagi tartibga muvofiq pensiya to'lansin nafaqasi oluvchi oilalarning barcha a'zolarini qamrab olish maqsadida ularning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori to'rt yuz ming so'm va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun bir yuz ellik ming so'mdan qo'shilishi belgilansin d bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyiga besh yuz o'n uch ming uch yuz ellik so'mdan 565 yuz so'mga oshirilsin ikkinchi moliya vazirligi ushbu farmonda belgilangan chora tadbirlar bilan bog'liq xarajatlarni moliyalashtirish uchun zarur mablag'larni byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi qoldiq mablag'lari hamda respublika byudjeti hisobidan ajratilishini ta'minlasin uchinchi o'zbekiston milliy axborot agentligi va o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasiga moliya vazirligi bilan birgalikda ushbu farmon maqsadi va vazifalari ommaviy axborot vositalarida va internet tarmog'ida keng yoritilishini ta'minlash tavsiya etilsin to'rtinchi mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish o'zbekiston respublikasi bosh vazirining o'rinbosari qo'chqorov zimmasiga yuklansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev